bismillahir rohmanir rohim. Dinimiz bizlarga siylai rahim qilishlikka buyuradi. Ya'ni siylai rahim degani qarindosh urug'lar bilan aloqani bog'lashlik. Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muborak hadislarida "Man ahabba ayyumidda lahu fi umrihi va yazada lahu fi rizqihi falyabirra validayhi va liyasil rahima." Kim umrini uzun bo'lishligini, rizqini ziyoda bo'lishligini yaxshi ko'rsa, ota-onasiga yaxshilik qilsin-u, qarindosh urug'lar, aka-uka, opa-singillar bilan aloqani mustahkam qilsin. Mana shu siylai rahim qilishlik umrni uzun bo'lishiga va rizqiga barakot kirishligiga ham sabab bo'lishligini omillardan biri ekanligini Rasulullohning muborak hadislaridan ko'rsak bo'ladi. Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Madinada Hazrat Umar roziyallohu anhu ni moliyaviy ishlar bo'yicha boshliq qilib qo'ydilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu ko'chaga chiqsalar, ro'paralaridan Abbos ibn Abdul Muttalib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni amakilari to'g'ri kelib qoldi. "Ey Abbos," dedilar, "men zakot moliyaviy ishlar bo'yicha menga Rasululloh bu ishni yukladilar, zakotlaringni menga bergin," dedilar. Shunda Abbos roziyallohu anhu, "Ey Umar, meni senga beradigan hech qandoq molim yo'q," dedilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu o'z zamonasini zabardasi bo'lgan, jahiliyatdan oldin ham qo'mondon bo'lgan, payg'ambar alayhisalomga iymon keltirib musulmon bo'lgandan keyin ham uni haybati bundan da ziyoda bo'ldi. Shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu aytdilarki, "Ey Abbos, san ahli baytdansan. Agar ahli baytdan bo'lmaganingda, men senga Umarning kimligini ko'rsatardim," dedilar. Rasulullohning huzurlariga borib Hazrat Umar roziyallohu anhu aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, meni zakot yig'ishlikka boshliq qildingizmi?" "Ha, Umar," dedilar. "Nima bo'ldi?" desalar, "Ro'paramdan amakingiz Abbos ibn Abdul Muttalib to'g'ri keldi. Zakotingni bergin desam, meni haqorat qildi." Shunda payg'ambar alayhisalom, "Yo Umar, Abbosga qattiq gapirmadingizmi?" dedilar. Shunda Hazrat Umar, "Ey Allohning rasuli, men Abbosga aytdim, ahli baytdan bo'lmaganingda men senga Umarni kimligini ko'rsatgan bo'lardim," dedim. Shunda payg'ambar alayhisalom, "Yo Umar, Abbosga qattiq gapirmang. Ala ammuka valid, ala ammuka valid. U kishi menga otamdek bo'lgan kishi. U kishiga qattiq gapirmang," dedilar. Mana shundan ham Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamni hayotlaridagi eng go'zal ibratlardan biri otalarimizdan keyin bizlar uchun eng qadrdon bo'lgan kishilar bular bizlarning amakilarimiz, ammalarimiz, xolalarimiz, tog'alarimiz ekanligini unutib qo'ymasligimiz lozim bo'lar ekan. Payg'ambar alayhisalom otayni do'stlari bilan aloqani uzib qo'ymagan. Vudda abik, ya'ni otayni do'stlari, qadrdonlari bilan doim aloqani mustahkam qilgin. Agar ulardan aloqani uzadigan bo'lsang, Alloh nuringni o'chirib qo'yadi, dedilar. Demak, mana shu hadisdan ham ko'rinadiki, insonni yuzida nur paydo bo'lishligi, uni yaxshi insonga aylanishligi otadan keyin ota qadrdonlar bilan ham aloqani mustahkam qilishligida katta bir fazilat borligi ko'rinadi. Janobimiz sallallohu alayhi va sallamni nazarlarini topib, suhbatlardan bahraman bo'lib duolarni olgan zot Anas ibn Malik roziyallohu anhu o'g'illariga qilgan nasihatlarda keladi. "Ya bunayya, ey o'g'illarim, tabazalu baynakum fa innahu awaddu lima baynakum." Ey o'g'illarim, aka-uka, opa-singillarga yordam qo'linglarni cho'zinglar. Mana shu ishni qilishinglar sizlarning o'rtanglarda muhabbatni paydo qiladi, gina adovatlarni ketkazadi, dedilar. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamni huzurlarda nazarlarini topgan Anas ibn Malik roziyallohu yoshlari 120 dan o'tib vafot qildilar.
Ana o'sha davrda Rasulullohning duolarini fazilatlaridan serfarzand, serdavlat bo'lgan zot bu nasihatlarni qilishliklari biz uchun ham eng katta ibratlardan biri ekan. Demak, aka-ukalar bir-birovlariga yordam qo'llarini cho'zib, yaxshilik qilishlikka buyurildik. Payg'ambar alayhisalomni boshqa bir hadislarida keladi. Unsur axoka zoliman aw mazluman. Birodaringa yordam bergin. U zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham dedilar. Shunda sahobalar, "Ya Allohning rasuli, mazlumga yordam qilamiz, lekin zolimga qanday yordam qilamiz? Zolimni unga monilik qilasan, uni yomonligidan to'sasan" dedilar. "Mana shu qilishing unga yordam berganing bo'ladi" dedilar. Demak, ba'zida aka-ukalar o'rtalarida ba'zi xato kamchilik o'tib qolsa, albatta biri ikkinchisiga zulm qilaman degan narsani harakatini sezib qolsak, darrovdan borib uni to'xtatib, "Biz aka-ukamiz, bir otani, bir onani farzandimiz. Ota-onamizni ruhini chirqillatmagan" deb zulm qiladiganni yo'lini to'sib, mazlumga "Sen kechirimli bo'lgin. Okaingdir, ukaingdir, opaingdir, albatta kechirgin. Kechiruvchi bo'lgan zotni Alloh ham kechiradi." Payg'ambar alayhisalom, "Astag'firu li sohibik. Birodaringizning haqqiga ham Allohdan istig'for aytinglar" dedilar. Demak, bir birodarimizni, aka-ukalarimizni xatosini, kamchiligini ko'rganimizda darrovdan "xato qilding, u qilding, bu qilding" deb haqorat qilishlik emas, balki "Parvardigor, bu meni akam, bu meni ukam, bu meni jigarim. Parvardigor, bu nafsiga g'olib bo'lib bilmasdan shu xatoni qildi. Ya Rob, o'zing uni gunohini kechirgin" deyishligimizda biz uchun katta yaxshilik bor ekan. Ana o'shanda bu ishimizga guvoh bo'lgan farishtalar Alloh ko'rib turgan bo'lsa-da Allohga murojaat qilishar ekan. "Ey Parvardigor, bu bandang o'zini birodarini qilgan gunohiga sendan istig'for so'rayapti. Bu bandangni ham gunohini kechirgin" deyishar ekan. Ana o'shanda Alloh taolo, "Men ham bu bandamning gunohini kechirdim" der ekan. Demak, bir insonning xatosida uni haqqiga qilgan xayrli duolarimiz, aytgan istig'forlarimiz o'zimizni foydamizga bo'lishligi mana shu hadisdan olinadi.